prezident aytayapti, odamlarni rozi qilishdi. Qarsak bilan rozi qilib bo'lmaydi odamlar. Yurish kerak, ichiga kirish kerak, madadkor bo'lish kerak, yelkadosh bo'lish kerak, davolash kerak, bolasini o'qitib berish kerak. Mana mani niyatim sizlarga. Mana mani topshiriq. Odamlarga qandaydir yo'l yo'rig'ini o'rgatishimiz kerak. Mahalla raisini ham o'qitish kerak. Iqtisodni bilmagan, ma'naviyatni bilmagan rais mahalla raisi bo'la olmaydi. Birlashib, bir mush bo'lib iqtisodiyotimizni tortish nuqtai nazaridan harakatini ta'minlasak, natija bo'ladi. Mahalla raisi prezident bilan xalqni orasidagi ko'prik. Hokimiyat tizimi kim uchun kerak? Mahalla uchun kerak. Davlat kim uchun kerak? Xalq uchun. Mahalla kimni vakili? Xalq. Mahallani imkoniyatlarini hammasini iqtisodiy provort maqsadga yo'naltirib, u yerdagi yashash turmush darajasini, xizmat sohasidagi turlarini ko'paytirib, odamlarni rozi qilish kerak. Har bir davlatda yakka yagona bittagina mezon bor, xalqini rozi qilish. Yakka yagona bitta mezon bor. Xalqi bilan hamnafas bo'lib harakat qilsak, natijalarga erishamiz.